assalomu alaykum aziz do'stlar siz amerika ovozi kanalining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugun 3 sentyabr juma studiyada men odil ro'zaliyev aqsh harbiylari afg'onistonni tark etgani bilan deydi amerika rasmiylari bu mamlakatdagi ayollar huquqlarini himoya qilishning diplomatik va iqtisodiy yo'llari ham bor hirot shahrida bir guruh ayollar huquqlarini e'zozlashni hamda iqtisodiyotni yaxshilashni talab qilib ko'chaga Asosan tashqi yordamga tobe afg'onistonda Taliban iqtisodiy muammolarni hal qila oladimi xorijdan moliyaviy yordam olish uchun yangi hukumat xalqaro hamjamiyat tomonidan tan olinishi kerak No saying... vazirliklarimizdagi hech bir rahbar Taliban haqida ijobiy fikrda emas shu sababdan ularni tan olishga shoshilmayapmiz oldin kuzatamiz bosim qo'yish uchun imkoniyatlarimiz talaygina jumladan xalqaro bozor orqali deydi oquy matbuot kotibasi jennifer psaki aqsh afg'onistonda aeroportlar faoliyatini tiklab oddiy xalqqa gumanitar yordam yetkazmoqchi aqsh davlat departamentiga ko'ra aqshning afg'onistonga yordami qayta ko'rilmoqda va bu yangi hukumat qanday bo'lishiga bog'liq turli xildagi yordamni ko'rsatishdan oldin afg'onistonda yangi hukumat siyosatiga e'tibor beramiz xususan inson huquqlari jumladan ayollar qizlar va ozchilikdagi guruhlar huquqlarini himoya qilishga odamlarning xavfsiz harakatlanishini ta'minlashga barcha siyosiy kuchlarni o'z ichiga olgan terrorizmga qarshi kurashish va'dasida turadigan hamda xalqaro qoidalarga amal qiladigan hukumat bo'lishiga kelganda departament matbuot kotibi net priys pentagonning ma'lum qilishicha qo'shma shtatlar afg'onistonning shimoldagi pansher viloyatida tolibonga qarshi kurashayotgan harakat a'zolariga yordam berayotgani yo'qaqshning afg'onistondagi harbiy missiyasi tugagan dedi mudofaa vazirligi so'zlovchisi jon kirbi ayni damda aqshning germaniyadagi harbiy bazasida evakuatsiya qilingan afg'onlar amerikaga yo'l olishdan oldin ko'rik va tekshiruvdan o'tmoqda become... har kuni 500-600 odamning hujjatini rasmiylashtiryapmiz yaqin orada kuniga ikki yarim mingdan uch minggacha odamni amerikaga yuboramiz dedi aqsh qurolli kuchlarining yevropa qo'mondonligi rahbari general Todd walters shu kungacha 124 ming odam evakuatsiya qilingani ma'lum biroq yana minglab kishi afg'onistonda qolib ketdi xabarlarga ko'ra Taliban harakatining asoschilaridan biri va siyosiy rahbari mulla abdulg'ani birodar afg'onistonda yangi hukumatga bosh bo'ladi toliblarning yana bir nechtasi hukumatda muhim lavozimlarni egallaydi jumladan guruhning yana bir asoschisi va marhum rahbari mulla umarning o'g'li mulla muhammad yoqub va Sher Muhammad abbos stanikzoy tolibon yetakchisi va diniy rahbari haybatulla oxunzoda esa diniy siyosatga bosh bo'ladi davlat boshqaruvining islom diniga monandligini nazorat qiladi yaqin kunlarda yangi hukumat tarkibining e'lon qilinishi kutilmoqda yevropa ittifoqining tashqi siyosatga mas'ul rasmiysi jozef Borrellning aytishicha ittifoq tolibon bilan ma'lum shartlar asosida muloqot qilishga tayyor biroq buni afg'onistondagi yangi hukumatni tan olish deb ko'rmaslik kerak. kerakafg'on xalqini qo'llab quvvatlash uchun afg'onistonda yangi hukumat bilan gaplashishga to'g'ri keladi dedi u borelga ko'ra tolibonning xulqiga qarab u bilan muloqot kuchayishi mumkin buning uchun yangi hukumat inson huquqlari qonun ustuvorligi va matbuot erkinligini himoya qilishi afg'onistonning terrorizm makoniga aylanishiga to'siq qo'yishi kerak deydi borel uning aytishicha yevropa ittifoqi evakuatsiyani Taliban bilan Kabuldagi vakolatxonasi orqali muvofiqlashtiradi afg'onistonda oddiy xalq shu kunlarda narx navo o'sayotganidan nolimoqda shahar tinch o'g'rilar yo'q ammo ish ham yo'q biznes to'xtagan pul qilishga imkon yo'q dedi qobulliklardan biri ayollar esa yangi hukumat siyosati qanday bo'lishidan xavotirda kobuldagi xususiy maktab o'qituvchisi lina nojatning aytishicha Taliban hozircha 6 sinfgacha bo'lgan qizlarga maktabga chiqishga ruxsat bergan o'qituvchilar ham ishga qaytgan bundan xursandmiz hozircha hammasi yaxshi ammo ertaga nima bo'lishini bilmaymiz deydi u Taliban afg'onistonda hokimiyatni qo'lga olgandan beri turkiya harakat rahbariyati bilan muloqot qilib kelmoqda turkiya nato a'zosi bo'lishiga qaramay Taliban anqaradan Kabul xalqaro aeroportini boshqarishda yordam so'ragan turkiya nato safidagi yagona musulmon davlat bo'lgani uchun tolibon bilan gaplashganda o'zini boshqa a'zo davlatlarga qaraganda ustunlikka ega deb o'ylaydi ammo tolibonning bu masalada qarashlari farq qiladi deydi turkiyaning yevropa ittifoqidagi sobiq elchisi salim kuneralp turkiya Taliban iltimosini bir shart bilan qondirishga rozi aeroport xavfsizligini Taliban emas turk harbiylari ta'minlashini talab qilmoqda tomonlar shu masalada hozircha kelisha olmayapti biroq ayrim tahlilchilarga ko'ra turkiya prezidenti rajab toib erdog'an bunday diplomatik imkoniyatni qo'ldan chiqargisi yo'q erdog'an Taliban bilan hamkorlik turkiyaga siyosiy dastak beradi nato va g'arbning Taliban bilan muloqotida vositachi bo'ladi deya umid qilmoqda deydi yevropa kengashi siyosiy tahlil markazi eksperti asli oydin toshbosh turkiyaning afg'onistonda ishlayotgan qurilish kompaniyalari ham bundan foyda ko'rishi mumkin deydi ba'zilar yaqinda turkiyada chiqadigan bir gazetaga intervyu bergan Taliban rasmiylaridan biriga ko'ra anqara afg'onistonni qayta qurishda muhim rol o'ynashi mumkin Taliban turkiya va qatar kabi bir biriga ittifoqchi davlatlar moliyaviy yordam berishiga umid qilyapti ammo ayrim tahlilchilar nazarida turkiya afg'onistondagi imkoniyatlariga sog'lom baho berishi lozim The neighbors of afg'onistonga qo'shni mamlakatlar rossiya xitoy hindiston eron va pokiston bularning barchasi yirik faol va nufuzli davlatlar bo'lib afg'onistonda ta'sir kuchiga ega turkiya afg'oniston bilan tarixiy rishtalarga ega bo'lgani uchungina yolg'iz o'zi vositachi bo'la oladimi o'rtaga tusha oladimi bunga shubham bor deydi qodir has universitetida siyosatshunos soli O'zel. ammo ba'zi boshqa tahlilchilarning ta'kidlashicha turkiyaning mintaqadagi deyarli har bir davlat bilan aloqasi yaxshi shu tarafdan afg'oniston bilan hamkorlik qilish oson bo'ladi turkiya afg'oniston bahonasida moskva bilan mintaqaviy xavfsizlik bobidagi muloqotini yanada chuqurlashtirishi mumkin suriya qorabog' va boshqa joylarda bo'lgani kabi deydi bon universitetidan zaur gasimov erdog'an yaqin kunlarda moskvaga tashrif buyurishi kutilmoqda ikki davlat aloqalarining kuchayishi nato xavotiriga sabab bo'lyapti yangi zelandiya politsiyasi okland shahrida savdo markazida 6 odamni pichoqlagan bir erkakni otib o'ldirdi bosh vazir jassinda ardern uni zo'ravon ekstremist deb atadi bugungi jirkanch voqea ortida biror din madaniyat millat emas adovatga to'la bizga yot mafkuraga berilgan odam turibdi dedi u Xurujga qo'l urgan shaxsning islomiy davlat jangari guruhiga xayrixoh ekani aytilmoqda uning ismi oshkor etilmayapti biroq yangi zelandiyaga o'n yil oldin shri lankadan kelgani so'nggi besh yildan beri kuzatuvga olingani ma'lum suriyada islomiy davlat saflarida jang qilib garovdagi amerikaliklarning boshini olgan sobiq britan fuqarosi aqsh sudida unga sakkiz modda bo'yicha qo'yilgan ayblovlarni tan oldi suriyada jihodchi ringo laqabi bilan tanilgan aleksanda koti Beatles deb nomlangan britaniyalik jihodchilar to'rtligining a'zosi bo'lgan uning sherigi al shafiy al shayx ham iroqda ushlanib aqshga ekstraditsiya qilingan koti gumanitar tashkilotning ikki xodimi hamda amerikalik jurnalistlar Steven sotlov va James folini o'ldirganlik aybiga iqror bo'ldi 2014 yilda islomiy davlat fotining qatl etilgani tasvirlangan videoni tarqatgan edi koti umrbod qamoq jazosiga mahkum etilishi jazo muddatining 15 yilini aqshda o'tkazib so'ng britaniyaga ko'chirilishi mumkin britaniya hukumatı Beatles terrorchi guruhi a'zolarini britan fuqaroligidan mahrum etgan tropik siklonga aylangan ida dovuli va uning natijasida hosil bo'lgan toshqinlar aqshning nyu york neu jersi pensilvaniya konnectikut va mariland shtatlarida kamida 46 olti odamning o'limiga sabab bo'ldi nyu york shahri va shtatida o'n olti odam suvga to'lgan yerto'la yoki mashinalardan chiqa olmagan new jersida o'lganlar taxminan yigirma kishi bunday sharoitda yo'lga chiqish juda xavfli va halokatlidir yo'llardan uzoqroq turing dedi shtat gubernatori fil Murphy. nyu york shahar politsiyasi boshlig'i rodni Harrison aholini ogohlik va ehtiyotkorlikka chaqirdi qo'shnilaringiz do'stu qarindoshlardan xabar olib turing bo'ronga uchragan joylarda odamlar hol ahvolidan xabar olib turibmiz dedi u rasmiylarga ko'ra yana besh kishi pensilvaniyada o'lgan konnectikut va merilandda esa bittadan odam shvetsiyaning taniqli abba pop guruhi 40 yillik tanaffusdan so'ng tayyorlagan ilk yangi albomining ikkita singlini muxlislari e'tiboriga havola qildi Voyage deb nomlangan albom 5 noyabr kuni taqdim etiladi albomga 10 ta trek kirgan ikkita qo'shiqqa ishlangan klipni hozirning o'zida youtubeda tomosha qilish mumkin kelasi yil bahorida esa ikki sobiq er xotindan iborat tarixiy ansambl londonda virtual konsertlar bermoqchi 74 yashar Benny anderson va 76 yashar Bjorn ulveus matbuot anjumanida ushbu yangilikni e'lon qildi londondagi virtual konsertda yulduzli to'rtlikning raqamli qiyofalari 22 ta qo'shiq ijro etadi 1972 yilda tashkil etilgan ABBA ning so'nggi albomi 1981 yilda chiqqan edi bungacha juftliklar ajrashishga ulgurgan edi bir yil o'tib guruh ham tarqalib ketdi siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz ko'rsatuvni biz bilan tomosha qilganingiz uchun minnatdorchilik bildiraman